Assalomu alaykum, mehribonlarim. Qalblarga quvonch ulashuvchi sirli tabriklar loyihamizning aziz va mehribon kuzatuvchilari. Bugun yana bir go'zal kun, yana bir yurak quvonch bilan urmoqda. Tabriklarimiz orqali sizni kuldirish, hayajonga solish va eng muhimi, qalbingizga iliqlik baxsh etish uchun shu yerdamiz. Hozir esa e'tiboringizni bizga qarating, chunki hozir navbat bugunning eng baxtli insoniga. Qani, marhamat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Shodmonoy onajonim, siz bo'lasizmi? Ha, Salomatmisiz? Kayfiyatlaringiz a'lomi? Yaxshi, Xudoga shukr. Hamisha shunaqa yaxshi kayfiyat sizga hamroh bo'lsin. Onajonim, bugun dunyodagi eng go'zal, eng mehribon ayolni, onajonni tug'ilgan kuni ekan. O'sha mehribon, o'sha go'zal mabodo siz emasmisiz? Ha, albatta men. Aha, albatta. Ilohim, hamisha shunaqa hayotdan xursand bo'lib yashang, onajonim. Ilohim, yoshingizga ko'p bora yoshlar qo'shilsin. Hamisha farzandlar, yaqinlar, nabirajonlaringizni baxtiga salomat bo'ling. Xo'p, aynalay, xo'p, jonim. Albatta. Onajonim, bugungi mana shu quvonchli shukrona kunlaringiz munosabati bilan yaqinlaringiz, mehribonlaringiz tomonidan siz uchun yo'llangan eng go'zal tilaklarni sizga yetkazib qo'yishni niyat qilgan holda sirli tabriklar loyihasidan sizni bezovta qilyapmiz. Ushbu loyiha suxandoni Sarvinoz qizingiz bo'laman. Hozir ozgina vaqtingizni olgan holda mehribonlaringizni, yaqinlaringizni siz uchun atalgan samimiy tilaklarini o'qib eshittirmoqchiman. Undan oldin esa, onajonim, taxmin qilib ko'rasizmi? Bugun sizni yo'qlagan, sizni tavallud kuningiz bilan qutlashni xohlagan, sizni judayam xursand qilishni istagan mehriboningiz kim bo'lishi mumkin? G'iyatjonda, G'iyatjon. Aha. Bildingmi? Yo'q. Kim? Kelinlaringizdan kim bo'lishi mumkin? Kelinlarimdan Aha. kichkina kelinim ekan ya, Gulsena. Aha. Opa singillaringizni kelinlaridan kim bo'lishi mumkin? Opa singillarimdan, kelinlaridan. Aha. Jiyanlardan. O'zim ayta qolay unda. Ayt, ayta, ayta. Ko'p qaysini? Qaysi birini aytayding? Albatta. Ilohim, umrlari uzoq bo'lsin, hammalarini baxtingizga sog' bo'lsinlar. Bugun siz uchun eng ajoyib bo'lgan tilaklarni akajoningiz Elmatjon ota, ukajoningiz O'roljon, Nuralijon akalar, singillaringiz Sharofatxon, Xoldaroy, Muhabbatxon, Sabohatxon opalar, o'g'illaringiz G'iyosjon, Sunnatjon, Sobitjon akalar, qizlaringiz Lutfiyaxon, Sarvinozxon, kelinlaringiz, bundan tashqari nabirajonlaringiz, barcha yaqinlaringizni nomidan bugun sizni asosiy tabriklovchi inson keliningiz Shahnozaxon bo'ladilar. Aha. Rahmat. Umri uzoq bo'lsin, joni omon bo'lsin, bolalarni baxti, kuyovning baxtiga omon eson bo'lsin-da. Albatta, ilohim, shunday bo'lsin. Endi esa, onajonim, ozgina vaqtingizni olgan holda keliningizni Shahnozaxonni go'zal tilaklarini sizga o'qib eshittirsam maylimi? Mayli. Assalomu alaykum, aziz va qadrligimiz xolajonimiz. Sizni tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimizdan samimiy tabriklaymiz. Yangi yoshdan oshgan bu fayzli davringiz sizga tinchlik, sog'lik va faqatgina ko'ngil xotirjamligini olib kelsin. Har bir kuningiz nurli, har bir oningiz esa quvonchlarga boy bo'lishini tilaymiz. Siz oilangiz uchun tayanch, mehr va oqibat manbaisiz. Farzandlaringizga bergan tarbiyangiz, ularga singdirgan yaxshi fazilatlaringiz bugun ularni kamolida, hayotidagi yutuqlarida yaqqol ko'rinib turibdi. Sizni sabringiz, dono so'zlaringiz va samimiy qalbingiz hamisha hammamizga ibratdir. Yaratgan sizga ilohim mustahkam sog'lik, uzoq umr va xotirjam hayot nasib etsin. Hamisha farzandlaringiz baxtiga sog' bo'ling, nabirajonlaringizni quvonchiga to'lib yashang. Ularni kulgusi, mehr muhabbati. Hayotingizni yanada yorqin qilsin. Bugungi shukrona kuningiz bilan barcha yaqinlaringizni nomidan yana bir bora tabriklayman, aziz va mehribonimiz xolajonimiz. Doimo shunaqa e'zozda, ardoqda va baxtli holda yashang deymiz. Aziz xolam, ona yuzligim, siz meni shahloyu qora ko'zligim. Onamni yonida parvona o'zingiz, qalbimga yaqindir aytgan so'zingiz. Barchamiz xotirjam borligingiz uchun, doimo duodamiz sog'lig'ingiz uchun. Jiyanmas bolam deb quvnaysiz har dam, ushbu she'r xolajon mendan siz uchun. Har doim ochilib sochilib yuring, xolajon deganda labbay deb turing. Qarindosh jiyanlar, opa ukalar baxtiga shundayin do'mbillab yuring, xolajonimiz baxtimizga bor bo'ling deya mana shunaqa ajoyib go'zal tilaklarni hammasini bugun barcha yaqinlaringiz nomidan keliningiz Shahnozaxon siz uchun yo'llaganlar. Ayni damda onajon suhbatimiz yozib olinmoqda. Sizni ham barcha jigarlaringizga, yaqinlaringizga, farzandijonlaringizga va keliningiz Shahnozaxonga aytmoqchi bo'lgan yaxshi niyatlaringiz bo'lsa, marhamat, sizni eshitamiz. Mayli, jigarlarimga ham hammasiga rahmat. Shahnoz kelinimga ham rahmat. Umri uzoq bo'lsin, joni omon bo'lsin. Bolalarni baxti sog' salomat bo'lsin. Qo'shqari bilan qo'sha qarisin. Omon eson bo'lsin. Senga ham rahmat qizim, o'qiganing uchun. Joning omon bo'lsin. Umrlaring uzoq bo'lsin. Ilohim shunday bo'lsin. Xursand bo'ldingizmi onajon? Bizga shuni ayting. Albatta. Shahnoza kelin ikkitadan ekan, ikki singlimning kelini ham Shahnozada endi. Endi kattasi o'ylayapsiz. Bilmayapman qaysi o'rligini qiling. Sharofatxon singlingizni kelinlari. Ha, mayli, baxtli bo'lsin, omon eson bo'lsin, qo'shqarini qo'shqa qarisin. Kuyovi Turkiyada omon eson, Turkiyada sog' salomat ishlasin. Albatta, ilohim. Mana shu yaxshi niyatlaringizni hammasi ijobat bo'lsin. Ilohim hamisha shunaqa yaqinlar, jigarlar, farzandlar, nabirajonlar, mana shunaqa kelinlaringizni ardog'ida yurishlikni tilab qolamiz, onajonim. Bugungi quvonchli kunlaringizni shunaqa zo'r kayfiyatda o'tkazib oling. Mayli, mayli, rahmat, joning omon bo'lsin, sog' salomat bo'l. Rahmat, o'zingiz ehtiyot qiling. Mayli, bo'pti, inanay, omon bo'l. Bugun ko'zlaringiz chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qoshu ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. G'am kelsa boshingiz chinordek bo'lsin, quvonchdan qalbingiz minordek bo'lsin. Do'stlarning bag'ridan ayrilmang sira, yaqinlar siz uchun tumordek bo'lsin. Mehringiz his qilib yashaymiz doim, sevgimiz asrasin sizni iloyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim.